Respublika sud ekspertiza markazida o'tkaziladigan ekspertiza tadqiqotlari ichida yo'l transport hodisalari bo'yicha ham ekspertiza bor. Ular yo'llarda sodir bo'lgan avtohalokatlarga huquqiy yechim topishda ko'maklashadi. Avariya bo'lganda tomonlar o'rtasida tabiiyki nizo bo'ladi. Bunda kim haq, kim nohaqligi ekspertlar tomonidan aniqlanadi. Bugun yo'llarda yo'l transport hodisalari soni keskin ko'paygan paytda mutaxassislar ishiga talab ham ortgan. Xo'sh, ular qanday tartibda ishlaydilar? Muhbirimiz Mo'tabar Nurmuhamedova mazkur mavzuda reportaj tayyorladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotiga ko'ra, yo'l transport hodisalari sabab har yili 1 millionga yaqin inson hayotdan bevaqt ko'z yummoqda. 20 milliondan ortiq odam tan jarohatlari olib, ularning aksariyati nogiron bo'lib qolmoqda. Dunyoda yo'l transport hodisalarining oldini olish, avariyalarning sabablarini o'rganishda qolgan izlarni tadqiq etishga bo'lgan talab va ehtiyoj tobora ortib bormoqda. Nizolarni ekspertiza yo'li bilan yechishda sud ekspertlarining o'rni katta. Axir ular jazo muqarrarligi, qonun ustuvorligini ta'minlashda isbot talab qilmaydigan haqiqatni ochadi. Harakatda bo'lganligini bildiradi. Transport trassologiya ekspertizasi to'qnashuv qaysi transport vositasi harakat yo'nalishida sodir bo'lganligi, ya'ni to'qnashuv joyi. Shuningdek, tormoz tizimi yoki boshqaruvi yoki yoritish chiroqlaridagi nosozliklar qachon hosil bo'lganligi, ya'ni yo'l transport vositasidan oldin yoki yo'l transport vositasidan keyin. Transport baholash ekspertizasi transport vositalari yo'l transport hodisalarida yetkazilgan moddiy zarar miqdorini aniqlash maqsadida ekspertiza tayinlanadi va shu savollarning javoblari olinadi. Kelib urilgan mashina tezligini aniqlay olmaganda, hodisa joyida iz qolmaganda, ekspertizani tayinlashga sabab bo'lgan vajlar keltirilganda, tomonlar bahsiga ekspertlarning xulosasi aniqlik kiritadi. DTP ekspert programmasi bo'yicha transport vositasining harakati video tasvirlarga tushgan holatda transport vositasining tezligi to'liq aniqlanadi, ya'ni 10dan 1 aniqlikda aniqlanadi. Bunda transport vositasining tezligi bo'yicha hech qanaqa muammo qolmaydi. İçkari kısımlardaki moyi sıkılış neticesi hiç qanaqa suvni o'tkazmaydi. Hadice Sulaymonova nomidagi Respublika sud ekspertiza markazi sud avtotexnika ekspertizasi asosan transport hodisalarining kelib chiqish sabablari, haydovchilarning amaldagi yo'l harakati qoidalari talablariga rioya qilgan yoki qilmaganligini aniqlash uchun ekspertiza o'tkazadi. Hozirgi kunda transport vositalar soni ortib borayotganligi sababli yo'l transport hodisalarining sodir bo'lish xavfi ham oshib bormoqda. Bu holat esa sud avtotexnika ekspertizasini o'tkazishga talabni ham oshirmoqda. Mo'tabar Nurmuhamedov va Bobur Yo'ldoshev, Zohid Mamasoliyev, Toshkent.